Mana hajga boradi odamlarimiz. Butun dunyo boradi. Shunday O'zbekiston o'tgan joyida madaniyat bilan ilmni hidi kelish kerak. 50% tijoratga borib, magazin yuradi. Bu qaysi davlat? O'zimizni emas, bobolarimizni sharmanda qilyapmiz. Alhamdulillah hammamiz musulmonmiz. Hajga borgan odam endi spiskasi bo'lmaydi. Mana men 2000 qo'shib berdim. Kerak bo'lsa 1000 tasini buyurib yuboraman. Kimni yuboraman? Masjidga kirib, o'zini masjidda, mahallasiga kirib ibodat Qur'ondan 2 surani bemalol o'qib berib, shu ko'chadagi, shu mahalladagi adashkanni men bo'ynimga olaman. Bu adashkan bo'lmaydi. Mani ibodatim, shukronaligim shu bo'ladi deb va'da bersa, birinchi bo'lib ketadi.